Salom hammaga. Shu video javobni kutganlarga va kutmaganlarga. Avvalambor e'tiboringlar uchun rahmat. Shu Короче, e'tiboringlar uchun rahmat. Значит, Odnoklassniki.ru saytida stranitsamga yozganlarga javob yozmaganim sababli hammadan uzr so'ramoqchiman yana bir marta. Va shu savollarga yozma ravishda javob bermaganim evaziga shu video javoblar rejalashtirdim. Mana hozir qo'limda sizlar savollaringiz turibdi. To'planibdi, mana yana qo'shilibdi. Hozir bir chekkadan javob berishni boshlaymiz. Kimga qiziq bo'lsa kuzatsin, kimga qiziq bo'lmasa bu videoni ko'rmasa ham kerak. Значит, ketdik. Savollarga. Nimaga 21 deb qo'ygansiz? Bu savolga ko'p javob berganman chunki shu Ali deb chiqardim birinchi, keyin kaltaga o'xshadi, 21 qo'shib qo'yganman. 21 yoshimda shu boshlaganim uchun. Shu ashpayt 21 yoshim. 21 yoshida ijod boshlagani uchun mana gospodin Firdavsov Krasavchik bular ekan. Shahboz birinchi savol berayotgan ekan. Said Ahror. Ali 21 bitta iltimosim bor. Lichkesga yozam, atvet yozing, xo'p. Aka ijodingizga omad, dunyo tanisin sizni. Ey, gap yo'q. Dunyo tanimasa ham mayli. Sal tinchgina yuramiz. Yuramiz. Caesar. I love rap. Nikli. Muxlisimiz savol beribdi. Brat, nima gap? Ijod pauza. Yangi trek qachon chiqadi? Xudo xolasa chiqadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Azizbek Blatnoy Fukus. Salom aka, ijodingizga sal ijodingizda sal pechalniroq trek chiqaring. Nogironlar haqida g'amgin trek chiqaring. Google'da kirib invalid deb poisk bering. YouTube'dan nogironlar videosini ko'ring, balki ularni taqdiri ta'sir qilib aqlingizga tekst kelar deb umid qilaman. Uzrepni biroz g'amgin ko'chaga olib kiring. Hayot faqat kulgili onlardan iborat emasligini, dunyoda faqat baxtli odamlar yashamasligini, nazarimizdan chetda nuqsonli begunoh odamlar borligini ko'rsatib bering. Men sizga ishonaman. Siz bu g'oyani uddalaysiz, iltimosimni yerda qoldirmaysiz degan umiddaman. Zo'r taklif bo'pti. Nogiron odamlar, begunoh nogiron odamlar deganda kimni nazarda tutdingiz? Shu jismoniy zaif odamlarni tutdingiz nazarda. Lekin bu taklifingizda asosiy zadacha shunaqa insonlar borligini ko'rsatib bering demoqchisiz. Tushundim. Xudo xolasa bunaqa jismoniy zaif odamlar ko'nglini ko'tarish uchun xudo xolasa kelajakda bu taklifingizni yerda qoldirmaymiz. Ko'nglini ko'taradigan narsalar qilishga harakat qilamiz. Jannat bog'larida trek menga vobshe yomon yoqadi. Shunga o'xshash do'stlik haqida trek kutaman, brat. Gap yo'q. Caesar. I love rap. Krasavchik. Значит, дальше. Бахты underground rap. Салам, сіз рэпларыз демо версасын чықарса қандай қарайсыз? Вақтилар болса, қызықыш болса бемалол чықарарылар. Қаршымас ма? Аброр, Россияда ішлесіз деп ештім, шу рос ма? Шу рос. Мурод, ЭДС. Чет елді юрген оталар үчін трек қылаласы ма? O'g'limni sog'indim deb nomlangan bo'lishi bo'lsa, iloji bo'lsa.
Bila olmadım. Bu juda ham qiyin çünkü abdurşi chiqmaydi bu narsa. Çünkü men hali ota bo'lganim yo'q, uylanganim yo'q. Ha, xudo xolasa bilmadim endi. Bu va'da bera olmayman. Va'da bera olmayman to'g'risi. Lekin xudo xolasa obrazni bo'lsa ham chiqarishga harakat qilamiz. U biraz e'tibor berib kuzatyapsizlar ekan, e'tiboringlar uchun rahmat. Xudo xolasa bo'ladi hammasi. Ma'ruf Uzrep. Siz Uzrep qiroli deb kimni tan olasiz? Shohruh, Alvakil, Radio 21 Diyor. Shu o'rinda Uzrepga nima berdim deb o'ylaysiz? Qirol. Karuchi, men uchun repda qirol yo'q. Hamma o'z fikriga ega. Bu repda hamma o'z fikriga ega. Hamma o'zi uchun qirol. Shu. Uzrepga nima berdim deb o'ylaysiz? Nima berganimni perechislat qilmayman, lekin tochni berganman. Shu underground rap uchun ja kamtarlik qilib ham bo'lmaydi. Bu savolni avvalo har bir rap muxlisiga berish kerak. Rapni eshitadigan va meni ijodimni kuzatadigan, e'tiborsiz qoldirmaganlardan so'rash kerak, nima berdiz deb. Men perechislat qilib o'tirmayman, nima berganimni, lekin tochni berganman. Kratka yo'mka. Abdulloh 10 Kinzer dalshi keyingi savol. Ali 21 majmualashib ketdi vabshe-da. Uzrepdagi ko'p reperlar bilan bir qatorda Ali 21'ni kuzatardim. Hozir umuman kuzatmay qo'ydim. Balki yangilik qilar shaxsiy fikr. Shaxsiy fikriz zo'r. Majmualashib ketdi. Bu meni shaxsiy ishim. Также kim? Abdulloh 10 Kinzer. Kinzer. E'tiboringiz uchun rahmat. Darsh kuzating. Majmua bo'lsa ham. Dostonbek Ro'zmatov. Ali 21 nimaga ijod qilmay qo'ydi? Nimaga qo'shiq chiqarmayapsiz? Chunki ishlarim ko'payib ketdi o'zimni shaxsiy ishlarim. Yuribmiz. Ali ko'p gap degani ha bo'pti. Kim? Akbar degan bola yozibdi. Salohiddinov. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Aka nega trek chiqmayapti? Fet qilsak bo'ladimi siz bilan? Bo'ladi, конечно. Andijonga qachon qaytasiz? Ko'rishib suhbatlashsak bo'ladimi? Xudo nasib qilsa bo'ladi albatta. Andijonga qachon qaytishimi to'chni aytmayman. Aytolmayman. Chunki o'zim ham bilmayman. Aka, rep aytish yuzdagilar biladimi? Bilishadi. Va qanday qarashadi? Hiç kanaka karışmıyordu, söküşüyordu fakat yığıştır deyip. Çünkü iki de trekimi eşitişken o da ona hakkı da kogellerini eşitişmeken, eğer eşitişken bu gene de mi rırıp okumayken bunların. Aka sağ bolin işlerge olmadı, yenge trekler kütüp kolamız. Siz hem sağ bolin, ancağın selam ettiğim. Daha olası çıkadı. Dalışı Fırdavuz Abdülazizov. Belki diyor ki diss yazarsız, Andijon rap kralı mı degen o? Yangilik bular mıdır? Bu savolga uje javob berdim deb o'ylayman. Menga qirol bo'lsa ham gap yo'q. Omadini bersin. Dis yozmayman. Kim bilan fit qilishni xohlaysiz? KS degan nikli odam yozibdi. Kim fit qilishni xohlaysiz? To'g'risi fit qilish uje yoqmay qoldimi bilmadim, o'zim vaqtim bo'lmaganimni, chunki juda ko'p proyektlar, savmesn proyektlar qolib ketadi, doim planlashtiramiz o'zimiz shu bolalar bilan. Uzrepdagi qolib ketadi chunki vaqt yo'q. Dalshi Firdavs yana savol beribdi. Uzrepda ko'pchilik o'z hamshaharlariga, yaqinlariga yon bosadi, birla savmeska qiladi. O'z o'rnini topish uchun poddershka qilib yuboradi. Xuddi Lil Gangsta Mahmudni finalga olib chiqib qo'ygandi. Bilmadim, ba'zi kuzatmadim. Nimaga anjonli yosh reperlar bilan fit qilmaysiz, o'ylab ko'ring ya. Men bu haqda o'ylamayman ham, o'ylab uje o'ylab bo'lganman. Kerakli bolalar o'zlari biladi, nimaga men fit qilmayman, keyin hali poddershka xudoga shukur vaqti kelganda qilganmiz.
Karoçi bitti kitap ola özleri bilişadı nima bo'lganini. İyi dalışı men pozitsiyam. Firdavs. Face to face battle'da dayam ko'p anjonli. Uzrepte anjan degan deb bir alohida pozitsiya yaratish kerak. Bu pozitsiya. Bu pozitsiyani nima uchun yaratish kerak? Keyin bu pozitsiya qanaqa foyda beradi va qanaqa ko'rinishda? Shu savollarga o'ylanib ko'ring. Bilmayman, meni shaxsiy fikrim hech qanaqa pozitsiya ham kerak emas, hech narsa kerak emas. Hozir bu savolga kratik xil javob bersam, to'liq yetkaza olmayman javobni. Значит, Salohiddinov. Lekin o'zi Andijonda tug'ilib o'sganman. Salohiddinov. Ha, aytgancha aka jonlisidan bitta eshitaylik, bu Andijon degan trekizdan parça. Parça bo'lsa, kelinglar Andijon chosh bor. Shu ham parça bo'laveradi. Video qachon chiqadi? Mana chiqadi hozir, xudo xolasa. Senzora, senzora. Bitta ham javob yo'q-ku. Mana bor. 12 minutdan beri javob beryapman. MNF. Batончик, как ты представляешь свою жизнь без рэпа? До старости сможешь читать треки? O'zbek bo'lsang kerak, o'zbekcha javob beraman. Без рэпа. Oddiy. Hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Yuraveraman shuna. До старости сможешь читать треки? Yo'q. Bilmadim. Дальше. Abdug'aniyev Farhod. Gazam. Bo'ldi, o'zlari sevganingiz bu AS degan futbol bo'lishi kerak bu. Sevganingiz bormi? Sevganingiz bormi debdi. Bu sir. Sabr. Dalsha Abdug'aniyev, muxlislaringizga munosabatingiz qanaqa? Agar muxlis yaxshi, so'r e'tiboringlar uchun rahmat. Hurmat qilganni hurmat qilaman, hurmat qilmaganga e'tibor bermayman. Dali. Said Ahror yana yozyapti. Aka video chiqsa, ha bo'pti. Abdug'aniyev Farhod, respekt hammalarga, sog' bo'linglar. Brat Ali kutamiz videoda gap yo. New Ali 21 nechta dis aytgan? Dis. Javob dis aytganman. Bitta. Keyin bitta xuyyat aylama degan trek chiqarganman. Normal. Yig'ilib qo'yganini chiqarganman. Yaqinda yana bitta bo'ladi. Bum. Dali. Не борзый, но серьезный и опасный. Aka, mana savol. Qalay ishlar? Savollar joyidami? Charchamay ishlayapsizmi? Ijodlar qalay? Qiynalib qolmayapsizmi? Aka, omad. Shu savolga ham videoga javob beraverasiz. Gap yo'q, ni borzni, no opasni. Seryozni. Rahmat. Hammasi zo'r. Sizga ham omad, sog'liklar tilaymiz. Andijanskiy Baha. Rep meni hayotim emas, rep meni kayfiyatim deb aytgansiz trekingizda. Hozir ham shundaymi yoki hayotingiz bir qismiga aylandimi rep? Shunaqa hozir ham. Nastreniyaga qarab. Atak bir qismiga aylandi shekilli, lekin faqat o'zim uchun. Men ham aylanadi har xil haligilar. Hayotlar. Hozir qayerda? O'zbekistonmisiz yoki Rusda? Rossiyadaman hozir. Doktor Hus savol beribdi. Qosimov savol beribdi. Birinchi savol. Ali aka, savol. Andijondan chiqayotgan reperlarga munosabatingiz qanaqa? To'g'risini aytsam, men oxirgi paytlarmi, oxirgi 6 oy, 7 oy umuman uzrep saytiga kirmay qo'ydim. Bu savolga javobim yo'q. Ikkinchi savol. Andijonga Andijonda
Qachon konsert berasiz? Oldindan rahmat. Bilmadim. Menimcha men umuman konsert bermasam kerak, chunki treklarim konsert bopmas. Konsertga yarashmaydi. Keyin качествосi ham nima uchun? Chisto o'zim uchun. Kimga qiziq bo'lsa eshitadi. Dalshi, Dior sevgili ijodiga qanaqa qaraysiz? Normalni qarayman. Duet bo'lishi mumkinmi Dior va Ali 21 dan? Bu savolga javob bera olmayman. Ne borzi yana savol beribdi. Bu narsa. Bilmadimcha. Firdaus. Bu narsa bo'lsa Ali 21 ko'p muxlislarini yo'qotadi menimcha debdi. Bilmadim. Bu sizning fikringiz. Firdaus yana savol berdi. Andijonda rep parti kerak. Boshqa yerdan kelib parti qilib ketdi MC Shurik. Ali 21 tashabbusi bilan parti bo'lsa zo'r bo'lardi va katta plus bo'lardi Andrepga. Balkim men hozir aytganimdek parti konsert qilish niyatim yo'q umuman. Значит, Abdulloh unji Kingzer. Ha, majmua bo'lib ketdi deb fikrini bildirgan. Rep muxlisimiz. Siz bilan fit qilsa bo'ladimi? Men qilmoqchiman. Gap yo'q sizga. Fit qilishim o'ziga o'xshab taniqli yoki zvezda bo'lish shartmi? Javob kutaman videoda. Javob kuting. Xo'p, mana javob olasiz hozir. Siz ijodni boshlang. Treklaringizni eshitib ko'ring. Menga jo'natsiz. Treklaringizni eshitib ko'raman, yoqmasa xafa bo'lmaysiz. Yoqsa ham xafa bo'lmaysiz. Siz bilan fit qilmayman. Dalshi Alito. Akam qalaysiz, menga WhatsAppingizni yozib turing. WhatsAppda yozib turing. Uzr, sizni tanimadim. Asadbek. Zo'r treklar kutib qolamiz. Gap yo'q, kuting. Xudo xolasi chiqadi. New Bad Boy bilan muomala bormi ili Protiv misla this Aturila shuni o'zi bizaga xivat. Bad Boy bilan umuman tanish emasman. Qanaqanik bu Blood Course debdi. Maktab haqida yozing qo'ldan kelsa agar. Maktabda g'irt qitmir edim. O'zi kichkinagina edim. Ikrom do'stim bor edi. Ikrom orasidan billa qitmirlik qilib yurardik doim. Hamma bizdan bezor. Sinflarda porq portlatardik. Rus tili. Fizkultura darsidan keyin rus tili bo'lardi. Rus tiliga kirmasdik-da, darish futbol o'ynardik. Mana hayot baribir majburladi rus tilini o'rganishga. Maktabda yaxshi o'qish kerak. Maktab. Darsda quloqqa naushnik tiqish kerak emas. Bu maktabda o'qiyotganlarga tegishli. Rus tilini, chet el tillarini yaxshi o'rganinglar. Omadingiz bersin oshna debdi. Dobroye serdse. Mana sinfdoshim shu Dobroye serdse. Vahob Ikrom. Kichkina Ikrom deb qo'yamiz, chunki sinfimizda ikkita Ikrom bor. Bittasi juda ham bahaybat, eng kattasi sinfimizda. Ikkinchi Ikrom eng kichkinasi sinfimizda. Zo'r bolalar. Do'stim, salom. Bolalarga salom deb qo'y. Значит, Хусан, официал. Всем салам, братья. Вопрос. Али 21 рэп тарихида котта қиссасини қўшди. Шу тариқада рэп томонидан маблағ ишлайдиган даражага етиб келди. Яғай. Хуллас савол қуйдагича: рэп нима ва рэп нима нимадан келиб чиққан? Ким чиқарган? Мени ҳозир экзамен қиляпсизми рэп бўйича? Мен доим айтаман, рэп qonun qoidalarini bilmayman, lekin qayerdan kelib chiqqanini bilaman, конечно. Shu Amerikada qora tanlilikka mansub bo'lgan odamlar chiqarishgan. Shu protest, tipo protest sifatida. Biz uzra protest emas, конечно, bu odamni o'zini ichida emotsiyalarini chiqarish uchun
Bizi O'zbekistonda yerib, lekin protest emas bizda, menimcha protest qilishga arzigulik narsa yo'q. Rap bo'yicha. Значит. Salom Ali 21. Nega Dior bilan fit qilmaysiz? Shu savolga javob bering. Chunki men fit qilmayman. Abror простой хороший человек. Salom. MC Shurik bilan hozir aloqa qanaqa? Hozir ham labeldamisiz? Ha, birinchi savol, MC Shurik bilan aloqa qanaqa? Neytral. Hozir ham labeldamisiz? Yo'q. Morizinga dis ochishibdi. Xabaringiz bormi? Atvet bo'ladimi? Xabarim bor menga yozishuvdi. Shu sizni ham qo'shibdi deb eshitib ko'rdim. Omadini bersin, e'tibor bermayman. Значит, lekin общий bitta chiqadi. Bum bo'lib. Faqat unga emas. Keragini olishadi. Do'st yaxshimi siz? Bir iltimos bordi. Yozganim yo'q. Ha, enzim. Gap yo'q. Do'stim, sizga salom. Baxti underground rap. Salom. Birinchi savol, bir studiya bormi? Uyda bitta mikrofonim bor, bir dona. Shu mikrofon yordamida shu kachestvoga erishaman doim. Kompyuter, programmalar bilan yordamida. Baxti underground rap qanaqa o'qishda o'qiysiz? Universitetda o'qiyman. Injenerlikka. Eshit, suka trek ikkinchisi chiqaring, brat. Bilmadim. Va'da bermayman. Aziz Uzbum Rifma. Uzrepte chala disillar ko'payib ketdi. Ko'tarilish uchun onasini sotishga ham tayyor hammasi. Nima deb o'ylaysiz? Uzrepte dis etishni to'xtatish kerakmi? Yo'q. Dis to'xtatish kerak emas, lekin disni kachestvosini oshirish kerak. Masalan, argumentlar bilan fakt narsa gapirilsa stoit. Dostoyno bo'lsa bo'laveradi menimcha, meni fikrim. Lekin shu yo'q, maktab yoshidagi bolalar desa aytmasa, aytmasligi shart. O'qishni o'qisa. MA. Hello Alisher, rap good. Hello. Anglizcha umuman bilmayman. Savol birinchi, Andijon soket disk chiqyapti. Faktiski disk qilib klanini nomini olib ermalab bo'lsa ham disk chiqarish niyatingiz bormi? Yo'qligi 99% bilaman. Bor yo'q bo'lsin. Javob kutaman. Bilasakan o'zingiz 99% dis chiqarmasligimi? Ikkinchi savol. Tanilib bo'ldingiz. Rep yo'nalishida hamma rapper dis chiqardi. Siz bunga qanday qaraysiz? O'zbek bo'lib turib, o'zbekka dis aytayotganlar javob qachon savol bir xilsa sal o'zgacha uslubda. Andijonlik rapperlar bilan fit qilish niyat bormi? Hammasi bilan birga. To xolasa bo'ladi. Disatvet bormi sizlarda po? Yo, parvoyam qilmaysizlarmi? Salamey Gruppa TT savol beryapti. Diska atvet bormi sizlarda? Yo, parvoyam qilmaysizlarmi? Kingdom gaplariga. Men o'zim pozitsiyamni aytdim. Intim 21. Tug'ilib o'sgan mahallangiz haqida qo'shiq aytas niyatingiz bormi? Aytish niyatingiz bormi? Уже mahallam haqida уже gapirib o'tganman. Ikkinchi marta gapirsam shiras qolmaydi-ku. Дальше клан GRB MX Rap Show. Aka birinchi yozgan tekstingiz sizga sizlolesimi va u nima haqida edi?
birinchi yozgan tekstimni eslay olaman, lekin nima haqidaligini aytmaganim yaxshi, ishona oling. Doktor Hus. Ha, Doktor Hus. ВКонтакте'de profiliz bormi? Ha, bor. Clan GRB Max. Уже yarım soat bo'lib qoldi. İşte hali savollarimiz ko'p ekan. Endi uskoring tezlik rejimida javob beramiz. Значит, Clan GRB, ikkinchi savolim, hayotingizda repsiz tasavvur qila olasizmi va kimnidir so'zi bilan repdan ketarmidingiz? Iltimos javob bering, bu men uchun qiziq. Tasavvur qila olmayman, birortasi tasha desa tasha olmayman. Agar oila a'zolarim bo'lsa, agar yaqinim, birorta yaqinim bo'lsa ham tasha olishim mumkin. Chunki repdan ham ustunroq narsalar bor. Oddiy bo'laman. Andijonlisiz, Andijonga atab qachon qo'shiq aytasiz? Anjanlikligimi bilasiz ekan. Aytgan qo'shiqlarimni bilmaysiz ekan u. Andijonga juda aytganman u necha marta. Sanajit Muhriddin Rasulov, aka Konstantin o'zi bilan ham fit qiling. Xo'p. Amerikanets, Andijonga atab aytgani qo'shiq. Ha, uje javob berishdi. Doktor Hus. Ha, perepiski ekan bu yerda, amerikanets. Mazur. Savol, sog'lig'ingiz yaxshimi? Javob uchun rahmat. Sog'lik dahshat. Xudoga shukr, zo'r. Siz ham sog' bo'ling. Abdukarim Jabborov, o, bratishkan bo'ladi bu. Shu Qo'rg'on tepada birla. Bitta rayonimiz. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Xursandchilik, qayg'uli kunlaringizda ham qanaqadir qo'shiq eshitasizmi? Webdan tashqari misol uchun kimlarni? Eshitaman. Ba'zi-ba'zida eshitaman, ba'zi-ba'zida. Hatto faqat rurep eshitaman. O'zbeklar, o'zbek maqomlardan eshitaman. Sheral Jurayev, Shohid Jahon Jurayev, Botir Qodir eshitmayman. Shu Sheral Jurayev va Shohjahon Jurayev. Konsert bitta nik yo'q, odam yozibdi. Konsert qo'yasizlarmi yana aka Moskvada? Endi bilmadim, imkon bo'lmasa, vaqt bo'lmasa kerak endi. Doston Production Official Wolf. Gapio. Assalomu alaykum. Savol, rep aytishni boshlaganingizda atrofingizdagi odamlar trekking bo'lmapti degan odamlar bo'lganmi va ularga qanday qaraysiz? Javob uchun rahmat. Trekking bo'lmapti degan odam bo'lmagan, hamma chunki faqat bitta ikkita tanishim eshittirganman, ular o zo'r bo'pti deyishgan. Значит, дальше and nimadir savol beribdi. Ali, hech qanaqa dis chiqarish keragi yo'q. Hozir ijod zo'r ketyapti. Shu qattiq ushasiz bo'ldi. Dis pis keragi yo'q. Gap yo'q. Gapingizga qo'shilaman. Joningiz tinch bo'lsin. Oddiy bo'laman degan bola. Videoni uzrapga emas, boshqa qulayroq saytga qo'ying. Uzrapdan yuklash vobshe qiyin. uzrap.com sayt adminlari. Sizlarga jalba tushyapti. Shuni qulaylashtirib qo'yinglar. Deb iltimos qilamiz. U prikaz beryapti. Значит, дальше oddiy bo'laman. Kommentga yozib turing. Bo'pti. Vatan haqida Timur Belnazir, vatan haqida trek ayting deb. Xudo vatan haqida kamida 6 ta trekim bor. Agar qiziq bo'lsa, ijodim bemalol eshitib ko'rishingiz mumkin, baho berishingiz mumkin. Sardor fanat Radio 21. Agar uylansangiz, ijod to'xtaydimi? Uzrapda. Men uylansam, uzrap to'xtamaydi. Men uchun uzrap to'xtashi mumkin. Uylanmasimdan avval to'xtashi ham mumkin. Значит, iskan. Assalomu alaykum aka. Akam, ijodingizga omad, yangi treklar kutib qolamiz. Qirg'izistonda 3 qo'rg'onidan katta salom. Qirg'izistonga Uchqo'rg'onga, O'shga, hammasiga, umum butun Qirg'izistonga salom. Joningizlar tinch bo'lsin. E'tiboringiz uchun rahmat. Dalsha Iskan. MC Don nega uzrapda yo'qolib ketdi, bilmaysizmi? Davron aka ham endi band odam, ishlaydigan odam.
ishlari bilan bo'lgandirda. Dalishi Muhriddin Rasulov. Aka Morizin ketdizmi? Konsta sizi sanamadı. Ketgan bo'lsangiz nimaga? Ketganman. Prosta ketganman. Vay bu buncha menimcha. Prosta bu o'ylanib o'tirdim. O'ylanib o'tirmadim. Даже o'ylanib ham o'tirmadim demoqchi edim. Prosta ketdim, всё. Tushuntirib bera olmayman bu savolga javob. Lekin hamma bilan aloqa, oqibat ko'z tegmasin zo'r. Muhriddin Rasulov. Aka yana bitta qop ketdi. Nimaga battle'da qatnashmaysiz? Shunga ham to'xtaling. Battle'da qatnashadiganlar o'zi uchun isbotlashadi. Texnikasi zo'rligini kelgan. Zo'r tekst yozishini. Men o'zim uchun уже dokazat qilib bo'lganman. Dalshi men kerak emas unaqa. Texnikaga umuman e'tibor bermayman. Texnika kerak emas ham почти. Men uchun. Shu tekst yozaman. Birorta minus to'g'ri kelib qolsa shunday zapis qilib qo'yaman. Bu battle'larga qiziqishim yo'q to'g'risi. Nimaga qo'shuv chiqmay qo'ydi? Javob berdim. Miraziz. Ali pulni qachon berasan? Shunga javob ber. Miraziz. Islom ma'lum. Pulni qachon berasan? Sen undan ko'ra pasportingni so'ra mendan. Pul so'ramasdan. Hazil, hazil. Men unaqa pasport, birov pasportini oladigan odam emasman. Значит, Abror. Простой, хороший человек. Birinchi savol. Nimaga battle'da qatnashmaysiz? Shu javob berdim. Ikkinchi savol. Rem degan ijodiga qiziqasizmi? Qiziqaman. Jannat bog'larida trek iz g'oyasi qana qilib kelib chiqqan? Menimcha bu trek g'oyasi yillar davomida kelib chiqqan. Значит, MC Боксер, убийца всех кланов. Soat nechi bo'ldi? Soat 16:14 bo'ldi. Yahyoyev ekan. Assalomu alaykum Ali 21 va alaykum assalom, assalomu alaykum. Savol birinchisi, nimaga MTM labelga qo'shilmagansiz? Уже javob berdim. Yoki nimaga yakka ijod qilish labelda ijod qilishga qaraganda qulaymi? Ha, shunaqa. Qulay juda ham. Yakka yurish. Mahmud va hamda uzbomni ijodiga qanaqa fikrdasiz? Mahmud eshitgandek bo'lib, ismini eshitgandek bo'lyapman, lekin bilmayman. Hamda uzbomni ijodiga fikringiz. Normal fikrdaman men. Hammaga protiv joyim yo'q. Alohida gapirib o'tirmayman hammani, lekin yaqinda bitta narsa chiqadi. Mabodo MTM a'zosi nomi sizga dis yozsa javob qaytarasizmi? Habib dis yozmaydi menga, javob qaytarmayman. Nomi hamda konsola bilan featuring qilish rejalashtiryapsizmi? Xudo xohlasa vaqt bo'lsa bo'ladi. Men charchab ketdim ana. Yana qancha savollarimiz bor. Voy do'st. Уже 34 минут bo'pti. Значит, Muhriddin. Ha. Yahyo, Ali aka savollarga to'liq javob berishingizni iltimos qilib qolamiz. Ber bo'ldim. Ahror. Radius 21 ni piyolasini nimaga o'g'irlab kelib, har kuni u piyolada choy ichasiz. Shu gapni eshitib qoldim. Yana bir gap eshitdim. R21 hayotda jizzaxli, u bola ham meros qoldirgan ekan, to'g'risini. Nima tursigini? Yana nima qoldirgan merosga? Karochi
Vaqtingni ketkizib nima qilasan yo'qsa shuna masalan. Dalshi, senga e'tibor ham bermayman. Dalshi. Ertaga video qo'yiladi. Ha, to'g'ri. Maktab haqida yozing. Maktab haqida uncha aytdim. Bu bola babnik deyishsa ishonmang degan ishonmagin degan nikli. Ali 21'ga savol. Sizi shu darajaga yetishingizga kim sababchi bo'lgan va birinchi chiqqan trekingiz nomi? Jasur 97 Qo'shqo'rg'ondan. Qo'shqo'rg'onga alangali salom. Shu darajaga yetishimga judayam ko'p bolalar ko'mak bergan. Bu sayt adminlari keyin shu o'zimizni birga ijod qilayotgan bolalar moralni poddержка berib boshida shu hammasiga rahmat deb qolaman. Не борзый, но серьёзный и опасный. Yana savol beribdi. Ali, treklaringizni kim hayotidan olib yozasiz? Odamlarga atrofga qarab yozasizmi, lekin shu treklaringiz birortasi o'zi yo biror shaxsni hayotidan yozasizmi? Fantaziya. Hamas. Hayotda bilmadim, qachondir ko'rgandirman, xotiramda qolib ketgandir, lekin hamma tekstda shu ko'rgan narsalarni yozaman. Ha, значит, Moroza rap music, o'zbek tilida hip-hop. Va bu javob beribdi. Aka sizlarga diz yozishdi, atyut yozasizlarmi? Yo'q, men yozmayman. Jo'qa. Jahongir, Ali 21'niki ostida ijod qilib kelyapsiz. Buni sababi nima? Sababi meni Ali 21'ligim. Au. Shaboyev. Shaboyev, sen nima qilyapsan? Beda. O'zlar yozishibdi. Dantis Admiral. Avvalo barchaga salom, sizga ham salom. Savol: nega Morizinda ko'rinmaysiz? Yo, Morizindan chiqdingizmi? Chiqdim. Dantis: savol, shu darajaga tekst yozish uchun qancha mashaqqat to'kdingiz? Yosh reperlarga qanaqa maslahat bera olasiz? Yosh reperlarga faqat o'ylanib, o'z ustida ishlashni maslahat beraman. Keyin bu repga chalg'ib darslaringizlar qolib ketmasin, maktabda normalni o'qinglar. Batan deb ustidan kulardi endi. Lekin yaxshi o'qish, baribir o'qish kerak. Maktabda chet el tillarini, matematika, fizika, hamma fanlar общий. Короче, для развития хама фанлар керек. Хама фанлар зор оқилар. Барбар керек олады. Савол, шу даражады текс... Маше. Сіз best friend. Йоман сөз озып. Оқымей ма? Swagger. Морзен рэп бұлан. Беназарге дес озылыпты. Керек. Озмаса келе. Kingdom Ачко йомақчы тору ма? Білмадым. O, savollar oxiriga yetib kelibmiz. Swagger yana bitta. Morizin bilan Benazirga dis yozildi. No, lekin Morizin bilan Benazir ответ yozmasa kerak. A, Ali 21. U kindon ochko yig'moqchi, to'g'rimi? Men bilmayman, nima yig'moqchi, menga qizig'i yo'q. So, shu bilan savollarimiz xudoga shukr tugadi. E'tiboringlar uchun rahmat. Dalshi kuzatib borishlarni so'rab qolamiz. Keyin shu hozir shu narsa haqida o'ylanib qoldim. Maktab bolalari rep eshitadi. Men o'zim aynan o'zim treklarda ba'zida so'kinishlar ishlataman. Endi tushunyapmanki, bu narsa noto'g'ri. Lekin bu so'zlarsiz aynan shu emotsiyani peredat qilib, yetkazib berilish ilojisi yo'q. Aynan men uchun bu meni fikrim.
Bir narsani so'rardim. 16 dan oshmagan bolalar shu rep eshitmay qo'yar, yana yaxshi. Men boshqa reperlarni eshit demoqchi emasman. Men faqat meni repimni eshitmanglar. Shu 16 dan past yoshdagilar. Maslahatim, maktabda zo'r o'qinglar. Kim hamma aytaveradi, maktabda o'qib olim bo'lasanmi deyishadi ba'zilar. Lekin o'qish kerak. Hamma fanda. Kerak bo'lsa botanikani ham, fizkulturani ham, hamma ham, tarixda ayniqsa yaxshi o'qish kerak, chet el tillarini. U yana bu vashi umnilik, aqllilik qilyapti demanglar. Abdushev gapirib qo'yaman, olsanglar oldinglar, bo'lmasa o'zinglar bilasizlar. Shu bilan e'tiboringlar uchun rahmat. Video javob tugadi mana. Hammaga sog'lik tilab qolaman. Kim xafa qilgan bo'lsam uzr, Abdushi. Men unaqa gina saqlaydigan odam emasman. Shu video javobda ham hali ustidan kulib qo'ydimmi bilmayman, короче. Kim xafa qilgan bo'lsam uzr. Bo'ldi shu bilan. Xolos, yana gaplashamiz. Ko'rishganda ko'rishguncha. A L P Ali Swami.